Videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Dunyoda qonunni buzganlar o'z jazosini o'tayotgan qamoqxonalar juda ko'p va odatga ko'ra bu joylar qattiq qo'riqlanadi va ulardan qochib qolish mumkin emas. Lekin bir inson qochish klassik tarzda emas, balki noyob bo'lishi mumkin ekanligini ham tasdiqladi. Bugungi dasturimizda sizlarga o'zini pochta orqali jo'natib qamoqxonadan qochib ketgan inson haqida, shu bilan bir qatorda boshqa sizni hayratga soluvchi noodatiy qochishlar haqida aytib beraman. Bugungi lavhamizning asosiy qahramoni amerikalik Richard Lee McNair. U 1958-yil 19-dekabrda Oklahomada politsiyachilar oilasida tavallud topgan. Bu juda ham muhim ma'lumot. Otasining ish faoliyati va tarbiyasi Richardning xulqiga o'z ta'sirini ko'rsatishi va qonunga itoatkor fuqaro qilishi kerak edi. Aslida uning hayoti 1987-yilga qadar shu tarzda kechar edi. 29 yoshgacha Richard ko'ngilchang va mehnatkash inson bo'lgan. Lekin nimadir sodir bo'ldi va 1987-yil noyabr oyida Janubiy Dakotada joylashgan don saqlanuvchi joyga o'g'irlikka tushdi va shu bilan bir qatorda bir insonning hayotiga zomin bo'ldi va yana bir insonni yaraladi. Politsiya xodimlari uni tutib oldilar. Sud unga bir nechta umrbod jazo belgiladi. Nima deb o'ylaysizlar, natijada unga jazo muhlati berilgandan so'ng 1 oy, 1 yil yoki 2 yil jazo muhlatini o'tadimi? Albatta, ishonish qiyin, uning jazo muhlati 4 soat davom etdi. Hukm o'qib eshitilganidan so'ng kishanlar bilan stulga bog'lab qo'ygan Richard politsiya xodimlarini chalg'itib, lab balhamini kishanga surtib qochib ketdi. Albatta, uzoqqa qochib keta olmadi. Shu zahotiyoq shahar bo'ylab politsiya xodimlari uni quvlashga tushdilar va Richardni 3 qavatli uyning tomiga qochishga majbur qildilar. Politsiya xodimlari uni har tarafdan o'rab oldilar va uning qochish yo'lini tobora qisib borardilar. Shunda Richard uy yonida bo'lgan daraxtning ustiga sakradi, lekin daraxtning shoxi sinib ketdi. Qochoq yiqilib tushdi va belidan jarohat oldi. Uni shu zahotiyoq tutib oldilar va qamoqxonaga jo'natib yubordilar, lekin u ushbu qamoqxonadan ham qochib ketdi. Bu hodisa 1992-yil oktyabr oyida sodir bo'ldi. U o'zining ikkita ham tovoqlari bilan birga qochishga reja tuzadi. Shundan so'ng 2 yil to qo'lga tushmagunga qadar qochoqlikda yurdi. Bu gal qochishning ustasi Richardni qattiq qo'riq ostida bo'lgan Bullock qamoqxonasiga olib bordilar, lekin uni bu to'xtatib qolmadi. Louisianada bo'lgan Richard Scott pochta qoplarini ta'mirlash bilan shug'ullanar edi. McNair qattiq qo'riqlanuvchi qamoqxonadan qochish uchun dohiyona reja tuzdi. Qop ichiga qo'l bola qilib korobkali tizim yaratdi va nafas olish uchun unga trubka ham o'rnatdi. Uning ichiga yashirinib olib o'zini Scottga jo'natdi. Qamoqxona tashqarisiga chiqib ketgandan so'ng Scott ishchilari tushlik qilish uchun jo'nab ketishlari bilan qop ichidan tashqariga chiqdi. U egnidagi qamoqxona kiyimlarini yechib tashladi va Scottdan qochib jo'nab ketdi. O'sha kuni ofitser Richardni temir yo'ldan o'tib ketayotganda uchratib qoldi. U o'sha vaqtda birgina ishchi kiyimda edi. Richard politsiya xodimiga sport bilan shug'ullanib yurganini aytdi. Bunga javoban politsiya xodimi xavfli jinoyatchi mahalliy qamoqxonadan qochib ketganligini aytdi. O'z navbatida Richard o'zini yo'qotmasdan ofitserdan ratsiya orqali qochoqning ko'rinishi qanday ekanligiga aniqlik kiritishni so'radi. Ofitser bunga javoban bunga zarurat yo'q ekanligini, sabab uning ko'rinishi Richardga o'xshash ekanligini aytadi. Qandaydir mo'jiza tufayli Richard ofitserga u qochoq emas ekanligiga, politsiya qidirayotgan shaxs u emas ekanligiga ishontirdi. Natijada u qochib ketdi va tez orada Richard hech qanday qiyinchiliklarsiz Kanadaga o'tib ketdi va o'sha yerda taxminan 1,5 yil davomida yashirinib yurdi. Endi bo'lsa qo'lga olish va natijalar haqida. O'zining uddabronligiga qaramay jinoyatchi jazosiz qolmadi. Natijada u qo'lga olindi. Kanadadan uni AQShga olib keldilar va sud Richardni Coloradodagi Florensiya qamoqxonasida saqlanishini belgiladi. Hozirgi kunga qadar Richard o'zining umrbod jazosini o'tamoqda. Ha, aytgancha Florensiya qamoqxonasi dunyodagi eng qattiq qo'rqlanadigan qamoqxona hisoblanadi. Hech bir mahbus qochib keta olmagan. Richard o'z jazosi muhlatini 3 ga 7 va balandligiga 2 metr beton ichida o'tamoqda. Richard hamisha qamoqxona qo'riqchilari va kamera kuzatuvi ostida. Jinoyatchining o'ziga deyarli kamera ortiga chiqishga ruxsat bermaydilar. 23 soat mobaynida kamera ichida o'tiradi va faqatgina 1 soatga aylanishga chiqadi. Bu gal Richard qochib keta olmasa kerak. O'tmishdagi qochishlarni hisobga olganda, yana kim biladi deb o'ylaysiz? Balkim u shunday qattiq qo'riqlanuvchi qamoqxonadan qochgan birinchi shaxs bo'lar. Richardning o'tmishdagi barcha qabihliklarni hisobga olib, u qamoqdan qay tarzda qochishni bilardi deb aytish mumkin.
Ammo Richard bu borada yagona emas. Tarixda shunga o'xshash hodisalar boshqa insonlar tomonidan ham sodir etilgan. Ko'z bo'yamachilardan qolishmagan tarzda qamoqxonadan qochib ketgan shaxsni lavhamiz davomida ko'rishingiz mumkin. Shu bilan bir qatorda tarixdagi boshqa g'ayrioddiy qochishlarni ko'rasiz. Agarda sizni sport o'yinlari qiziqtirsa, omad silkasi kommentariyada kirib ro'yxatdan o'tib o'z omadingizni sinab ko'ring va 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Steven Russell. Men seni sevaman Philip Morris deb nomlangan filmni ko'rganmisizlar? Ushbu filmning markaziy qahramoni hayotda bo'lgan Steven Russell haqida. Bu taniqli jinoyatchi, firibgar va tovlamachi, shu bilan bir qatorda qamoqxonalardan qochib qolishning ustasi. Uning aql bovar qilmas tarzda qochib qolishlari evaziga Guddini va qalloblar shohi deb atashar edi. Laqab albatta jarangdor va kerakli nuqtaga uradi. Axir qochib qolish Rossiyaning sevimli mashg'uloti edi. Misol uchun 1993-yil qamoqxona qo'riqchilari chekishga chiqib ketganligidan foydalanib, ularning fuqarolik kiyimini o'g'irlab oldi va qamoqxona hududini tark etdi. Uni tutib oldilar, lekin keyinroq yana qochib ketdi. 1996-yil qamoqxonada bo'la turib, unga nisbatan tayinlanadigan garov pulini qiymatini kamaytirish maqsadida o'ziga sudya niqobini tayyorladi. Garov pulini to'ladi va shu zahotiyoq qo'yib yuborildi. Uni yana qo'lga oldilar, shunda u eng dohiyona va puxta rejalangan qochishni amalga oshirdi. Steven rassomlar to'garagiga qatnay boshladi va har bir dastlikdan so'ng o'z bilan birga bitta yashil rangdagi flomasterni olib chiqib ketar va keyinchalik kravat ostiga yashirib qo'yar edi. Yetarli tarzda flomasterni yig'ib olgandan so'ng o'zining oq rangdagi qamoqxona kiyimini yashil rangga bo'yadi. Shunda uning egnidagi kiyimi qamoqxona doktorlari kiyimiga o'xshash bo'ldi. O'z tanasini polietilinga o'rab, uning ustidan bo'yalgan yashil rangdagi kiyimni kiyib, o'zini shifokor sifatida tutdi va shunchaki qamoqxona darvozasidan chiqib ketdi. Tana hidini taralishiga yo'l qo'ymayotgan polietilin yordamida qidiruv itlari uning izini topa olmadilar. 1998-yil Stevenni qayta qo'lga oldilar. Lekin u taslim bo'lishni istamasdi va eng buyuk qochishni tashkillashtirardi. Russell hibsda bo'la turib, qamoqxona kutubxonasida spid haqida o'qib qoldi va deyarli bir yil davomida o'zini og'ir kasal qilib ko'rsatdi. Natijada uni qamoqxona kasalxonasiga ko'chirdilar va o'sha yerda u o'zini hujjatlarni qalbakilashtirdi. Shaxsiy shifoxonaga o'tkazilgandan so'ng klinikada bo'la turib qamoqxonaga qo'ng'iroq qildi va Steven Russell spiddan vafot etganligi borasida xabar qildi. O'zi bo'lsa klinikadan qochib ketdi. Jan Dillinger. Jan Dillinger ham Bonni va Clyde Al Capone singari Amerika madaniyatida taniqli shaxsdir. Va aytgancha ularning barchasi bir davrda yashaganlar. 1930-yilning birinchi yarmida Dillinger banklarni faollik bilan talon-toroj qilar, qotillikda ham ayblanar edi. Hatto uni birinchi raqamli jamiyatning dushmani deb ham bilganlar. Albatta uni qo'yganlar va natijada hibsga olganlar, lekin jamiyat dushmani soddalardan emas edi. Qamoqxonada bo'la turib 1934-yil qochish tarixidagi eng mashhur bo'lgan qochib qolishni amalga oshirdi. U yog'ochdan to'pponchani mum nusxasini yasadi va qora rangga bo'yadi. Dillinger mum nusxasi to'pponcha bilan tahdid solib qorovulni qamoqxona eshiklarini ochishga majbur qildi. Shu bilan bir qatorda odamlarni asirga ham oldi. Natijada qochib ketish mumkin emas deb o'ylagan Indianada joylashgan Ikran Point qamoqxonasidan qochib ketdi. Lekin jinoyatchining baxti uzoqqa bormadi. Tez orada uni tutib oldilar va uni nariga dunyoga ravona qildilar. Jan Dillinger haqida Johnny Depp bosh qahramon bo'lib o'ynagan mashhur film suratga olingan. Yer yong'oq yog'i bilan qochib qolishga nima deysiz? Bu yana qanday ahmoqlik deb o'ylayotgandirsiz? Lekin bunday holat haqiqatan ham bo'lgan, bunga ko'p vaqt bo'lgani yo'q. 2017-yil 12-ta mahbuslar Walker hududida joylashgan qamoqxonadan qochib ketdilar. Ular oshxonada butterbrod uchun beriladigan yer yong'oq yog'idan foydalandilar va jinoyatchilar chiqishga olib boruvchi eshikni raqamini yer yong'oq yog'i bilan bo'yab qo'ydilar. Shundan so'ng mahbuslardan biri yer yong'oq yog'i surtilgan eshik uning kamerasi ekanligi haqida xabar berib, qamoqxona yangi xodimidan o'sha eshikni ochib berilishini iltimos qildi. Qo'riqchining xatosi natijasida mahbuslar qamoqxonadan qochib ketdilar va o'z kiyimlaridan tikonli simlardan o'tish uchun foydalandilar. Qochish dohiyona bo'lishiga qaramay ideal tarzda emas edi. Baxtga qarshi ularni bir necha kun o'tib tutib oldilar va qayta qamoqxonaga olib bordilar. 2012-yil oxirlarida Kanet Konvi va Joseph Benkis Chicago shahrida 20-qavatda joylashgan Federal axloq tuzatish markazidan qochib qoldilar.
Dastlab ular tor oynakning asosiy qismini kengaytirdilar va choyshablardan tayyorlangan qo'lbola uzun arqondan foydalanib, pastga tushib oldilar. Ular qochib ketganliklarini faqat tongda bildilar. Odatdagidek har qanday reja ideal bo'lishi mumkin emas. Ertasi kuni Binsni tutib oldilar, Kovinni bo'lsa bir necha oylardan so'ng tutib oldilar. Pascal Paye 20-qavatdan qochib qolish ham o'zining noodatiyligi, jasurligi bilan Pascal Payening qochib qolishlariga teng kela olmaydi. U vertolyot yordamida qochib qolgan. Bunday qochib qolishni amalga oshirishning o'zi mohirlikka kiradi, lekin noyob emas. Qochib qolish tarixida vertolyot yordamida qochib qolganlar ko'p. Shoshmang, bu hali hammasi emas. Paye ozodlikda ko'p muhlat bo'lmadi, uni tez orada tutib oldilar va Boeing qamoqxonasiga olib keldilar. Lekin Pascalni bu to'xtatib qolmadi va u yana bu gal ham vertolyotda qochib qoldi. Oradan 2 yil o'tib bu vaziyat qayta takrorlandi. Payeni qo'lga oldilar va unga 30 yil jazo muhlati belgiladilar. Ammo lekin 2007-yil 14-yil Fransuz bayrami nishonlanayotganda u 3-chi marotaba qochib ketdi. Qanday qilib qochib ketganligini payqagandirsiz, hammasi to'g'ri. Bu gal ham yordamga vertolyot keldi. Shunday qilib Pascal 3 marotaba vertolyot yordamida qamoqxonadan qochib qolgan yagona jinoyatchi hisoblanadi. O'ylaymanki, bunday natijani hech kim takrorlay olmasa kerak.